Assalomu alaykum, Show Business olami kanalimizga xush kelibsiz. Siza qizimsiz. Mashi Umidjon kami sizga kaplar. Kelaplaridan keldik. Gulni bering, hayajonlanmang. Kesse, nima edi bu? Kaplan sersam degan. Kaplan sersam degan bular gilamli gul unaqa. Haliga. Sardobadagi. Yo'q, yo'q, bular boshqa. Bular boshqa. Bu og'ir radiomizni ko'tarib turibdi. Rahmat. Ana qara, ko'rdi, gullab tur qo'llarini. Inshaalloh o'xshaydi. Inshaalloh. Yo'q, hadiya. Hozir ochamiz-ku. Mana ko'rib turibsiz. Da. Gulni qo'yib turdi, ochgina yordam beraver.